Xo'p, siz hozir o'quv markazimdami yoki maktabdami? Xo'p, maktabda hozir nima qildik? 5 ta davlatni tanladim. 5 ta davlatni ta'lim sistemasini o'rgandim. Bitta xodim qo'ydim. Xodimga shunaqa zakaz berdim. Ya'ni order qildim-da, menga shu 5 ta davlatni ta'lim sistemasini research qilasan, menga prezentatsiya qilasan. U research qildi, 3 kunmi berdim, 1 hafta cho'zilib ketdi, 1 haftada research qildi-da, kelib prezentatsiya qildi. U davlatdan bitta joyini oldim, bu davlatdan bitta joyini oldim, chunki bitta davlatda hamma sistemasi bizning mentalitetga tushmaydi. Hammasini o'zimizga keraklisini yig'dim-da, o'zimga sistema qildim. Hozir mana abituriyent 3.0, abituriyent 2.0 mana o'tgan yilgisi 2.0, o'sha 2.0lar hammasi ingizga kirgizilgandan keyin o'sha 2022 ga yiqqan patogimni 3.0 deb baholaganmiz. Bu endi qanday marketing kod 2.0, 3.0 bu anaqa marketing naming. O'sha loyihada shu narsani o'sha probasini qildik. Yana hozir qo'shyapmiz oldiga. Mana critical thinkingni bekorga aytmadim. O'sha research davomida Amerikaning maktablarida maktab, ya'ni 10-11 sinflarida critical thinking fani bor ekan. UKda critical thinking bor ekan, Singapurda bor ekan. Yerda nega biz qo'shmasak, biz ham qo'shamiz dedik-da, va ketdik, bizga dastur kerak. Internetdan izladik, qarasak pullik chiqyapti. Mayli dedik, pulini to'laymiz, olamiz. Prezident maktabiga qaradik. Ular ham xuddi shunaqa ish qilgan ekan. Har xil davlatlarni olganda ichidan har xil nima qilgan, tergan. Ular critical thinking faqat imtihonga qo'ygan ekan. Ichida darslikda qo'ymagan ekan, adashmasam uni. Topa olmadik. Vaqat imtihonga qo'ygan ekan ozgina. Uje Cambridge assessment anaqasi imtihon qilib berar ekan. Cambridge assessmentda ingliz tilidan tashqari critical thinking ham ona imtihon qiladigan sistemasi bor ekan. Mana o'sha research orqali biz yangi loyihalar topdik. Uni targ'ib qilishni boshladik. Qo'llayapmiz. Mana boshqa maktabdan yoki boshqa o'quv markazidan farqim meni qaraga differentiate qilganim chet eldan har xilcha qo'shimcha narsalar qo'shganim. Masalan, ingliz tili o'rganayotganga maktabimizda minimum 2 obligatsiyani o'rganadi. U vashi compulsory. O'rganmasa bo'lmaydi. Majbur o'rgatamiz minimum ekan. Hozir o'sha critical thinkingni majburilayapman bolalarga. Inglizni o'rgansam yetadi-ku, IELTS olsam bo'ladi-ku desam jim bo'laymi? Sen ingizga kirishmi maqsading yoki biznes qilishmi? Biznes qil bo'ldi. Critical thinkingni ham o'qiysan, matematikani ham o'qiysan, minimum ekan ham o'qiysan deb majbur qildi. Ana o'shaning hisobiga o'sha bolalarda fikrlash o'zgardi, dunyo qarash o'zgardi. Critical nimani minimonikani o'rgangandan keyin eslab qolish qobiliyati kuchayishni boshladi. Tushuntira oldimmi? Demak, nimaga qildim? O'zbekistondan izlamadim. Umuman hech kimga qaraganim yo'q. Faqat qaradim chet eldagi. U yerdan kopiya qilish, olish, o'zimizga mahalliylashtirishga harakat qildim. Mana shuning hisobiga nima bo'ldi? Keyin arablardan o'rganganman, joyim bor. Mana o'zim nimaga oldim? Umuman o'sha 2016da to'xtatganman dars berishni. Inglizdan dars berishni o'shanda o'quv markaz ochdim. O'sha kitoblar o'qiyapman, videolar, treninglar ko'ryapman. Biznesdan sen chiqishing kerak. Sen strategiya haqida o'ylashing kerak. Sen ideya qilishing kerak degandan keyin qarasam ham o'zim dars beraman, ham menejerlik qilaman, to'xta dedim. Asta-asta chiqib ketdimmi? Bo'sh vaqtim qoldim, faqat ideya qilish bilan kengaytirish haqida o'yladim. Ana endi o'sha arablarni aytgandan so'ng treningga, dars berishga o'tishni yana orqaga qaytdim. Ya'ni ingliz tilidan emas endi. Endi motivatsiya, biznes trening, to'g'ri maqsad qo'yish, o'sha haqida trening qilishni boshladim. Mana men o'sha differentiate qilganimni, o'sha international schoolda ham, abituriyent 3.0 da ham o'zim dars beraman. Darslarimni ro'yxatini qilganman.